Rivoyat qilishlaricha Alloh taolo shaytonni jannatdan quvgan vaqti shayton men odamzodga to'rt tomonidan hujum qilaman. Oldi tomonidan chiqib boylikka, nafs buzarlikka o'rgataman. O'ng tomonidan kelib zinoga, nomahramga qarashga, chap tomonidan kelib harom yeb, harom ichishga, orqa tomonidan kelib do'zaxga o'zim bilan tortib ketaman. Debdi ishonch bilan. Shunda Alloh, boraver, shunday qilishga urinib ko'rchi, deb unga ketishga ruxsat beribdi. Shu payt farishtalar, nima uchun shaytonga, odamga bunchalik hujum qilishiga ruxsat berding? Odamlar seni ko'rmay turib senga ibodat qilishadi. Sen esa ularga to'rt tomonidan shayton yuboryapsan, deb so'rashibdi farishtalar. Shunda Alloh shayton to'rt tomonni aytdi-yu, ikki tomonni unutib qo'ydi. Agar bandalarim pastga qarab namoz o'qib, menga ibodat qilsalar, men ularga yuqori tarafdan barakani yog'diraman, deb javob berdi Alloh.